Qo'qon shahrida general va yoshlar uchrashuvi o'tkazildi. Uchrashuvda mahalladagi uyushmagan va faol yoshlar, yoshlar yetakchilari Sharqiy harbiy okrug qo'mondoni general-mayor Saidov Aybek Azatovich bilan suhbatda bo'lib, qiziqtirgan savollariga javob oldilar. Yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish, ona vatanga muhabbat va sadoqat, vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga qaratilgan uchrashuvda harbiy xizmatning sharafi va imtiyozlari, tinimsiz bilim olish va foydali ko'nikmalarni shakllantirish, yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish masalalari xususida so'z bordi. Uchrashuv so'ngida eng faol ishtirok etgan qatnashchilarga Sharqiy okrug qo'mondonligining tashakkurnomalari tantanali ravishda topshirildi.